Assalomu alaykum. Hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda TTV yangiliklari axborot dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman hokimligi katta yig'ilishlar zalida xalq deputatlari To'rtko'l tuman kengashining 2-chi sessiyasi o'tkazildi. Халк депутатлары Торткөл туман кеңешінің навбаттаги 2-чи сессиясы болып өтті. Унда халк депутатлары Торткөл туман кеңеші депутатлары, туман хокимлиги масъул ходимлари, ҳуқуқ-тартибот органлари, жамоат ташкилотлари рахбарлари, шуningdek, оммавий ахборот воситалари вакиллари иштирок етти. Сессия мажлисини туман хокими Yangiboy Bobojonov ochib berdi ва олиб борди. Йиғилишда кун тартибидан ўрин олган масалаларнинг барчаси кўриб чиқилди. Унга кўра, Ўзбекистон Республикаси президентининг тумандаги халк qabulxonasi bo'limi mudirining 2019-yilda amalga oshirgan ishlari yuzasidan axboroti tinglandi. Sug'oriladigan yer maydonlaridan unumli foydalanish bo'yicha tuman prokurori Muzaffar Matchonov, xalq deputatlari To'rtko'l tuman kengashining agrar, suv xo'jaligi masalalari va ekologiya bo'yicha doimiy komissiya raisi Baxtiyor Masharipov, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi prezidentining tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash va himoya tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonining ijrosi yuzasidan O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining tumandagi qabulxonasi bo'limi mudiri Qudrat Safarovlarning axborotlari tinglandi. Yakunda xalq deputatlari tuman kengashi deputatlarining takliflari tinglanib, muhokama etildi. Fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha To'rtko'l tuman kengashining hisobot yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda tuman hokimi, xalq qabulxonasi tuman bo'limi mudiri, hokimlik vakillari, mahalla jamg'armasi xodimlari, davlat idoralari rahbarlari hamda fuqarolar yig'ini raislari ishtirok etdi. Tuman rahbari Yangiboy Bobojonov olib borgan yig'ilishda fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha To'rtko'l tuman kengashi raisining birinchi o'rinbosari Xadicha Ibadullayeva sohada yil davomida amalga oshirilgan ishlari yuzasidan hisobot berib o'tdi. Hokimimizning shaxsiy tashabbuslari bilan o'zbek mahalla fuqarolar yig'inida shunday katta bir mahalla binosi qurib bitkazilib ishga tushirildi. Tuman xotin-qizlar qo'mitasi raisi Inobat Jumabayeva ham so'zga chiqib, hamkorlik dasturi asosida bajarilgan ishlar bo'yicha bayonot berib o'tdi. Bulardan tashqari yana bir qator korxona, tashkilot, muassasa rahbarlari ham so'zga chiqib, mavzu yuzasidan ma'ruza o'qib eshittirdilar. Yig'ilish yakunida hamkorlikda faol ishlagan tashkilot vakillari hamda mahalla va ovul fuqarolar yig'ini raislari tashakkurnomalar bilan taqdirlandilar. O'sib kelayotgan yosh avlod vakillarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida hokim va yoshlar uchrashuvi o'tkazilib kelinmoqda. Mavzuni muxbirimiz Nilufar Atabayeva davom ettiradi. Tuman hokimi Yangiboy Bobojonov, xalq qabulxonasi tuman bo'limi mudiri Anvar O'rozboyev, shuningdek, davlat idoralari va jamoatchilik tashkiloti rahbarlari bilan hamkorlikda Sho'roxon ovul fuqarolar yig'inidagi 19-chi sonli umumta'lim maktabida uchrashuv bo'lib o'tdi. Hokim va yoshlar uchrashuvida so'z olganlar davlatimiz rahbari tomonidan yosh avlod vakillariga yaratib berilayotgan imkoniyatlar, ulardan oqilona foydalanish va kezikilganda labbay deya javob qaytarish kerakligini ta'kidladilar. Ushbu davra suhbatida Xitoy Xalq Respublikasi, Changsu provinsiyasi, Changzhou universiteti xalqaro iqtisodiyot yo'nalishining 2-chi bosqichida tahsil olayotgan turkkunlik talaba yigit Farhod Zaripov ham qatnashib, o'z yutuqlariga faqat qunt bilan o'qish orqali erishganini tengdoshlariga so'zlab berdi. Shuningdek, sho'roxonlik yosh shoiralari ham o'z ijodidan namunalar o'qib eshittirdilar. To'rtko'l tuman hokimi Yangiboy Bobojonov hamda xalq qabulxonasi tuman bo'limi mudiri Anvar O'rozboyevlar tegishli tashkilot rahbarlari bilan hamkorlikda Istiqlol mahalla fuqarolar yig'inida sayyor qabul o'tkazib, hududdagi mavjud muammolar bilan tanishdilar. Uchrashuvga yig'ilgan mahalla ahli yo'l belgilari, tungi yoritgichlar, ichimlik suvi, ishga joylashtirish kabi masalalar bilan murojaat qildilar. Murojaatlar shu yerning o'zida o'rganilib, yechim topish uchun tegishli soha vakillariga topshirildi. Shuningdek, hamyurtlarimizning taklif va istaklari ham tinglandi. Qolaversa, mahalla jamg'armasi raisi Xadicha Ibadullayeva to'y va marosimlarni ixchamlov o'tkazish bo'yicha nuroniy otaxonu onaxonlarimizning o'rni haqida so'z yuritdi.
Президентimiz tomonidan ta'lim tizimiga qaratilgan e'tibor borasida pedagoglarga keng tushuncha berish maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi 4-ko'l tumani Barkamol avlod bolalar maktabida seminar tashkil qilindi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Oliy Majlisga murojaati yuzasidan 4-ko'l tumani Barkamol avlod bolalari maktabining pedagoglari uchun o'quv seminar bo'lib o'tdi. Maktab direktori o'rinbosari Xurshida Atanazarova tomonidan olib borilgan seminar davomida davlatimiz rahbarining ta'lim tizimiga qaratayotgan e'tibori yuksak e'tirof etildi. Ushbu seminarimiz bo'yicha maqsadimiz nima? Ya'ni o'qituvchi pedagoglarimizni yangiliklardan xabardor qilish, raqamli iqtisodiyot to'g'risida tushuncha berish va metodik yordam ko'rsatish. Asosiy maqsadimiz o'qituvchi yosh to'garakchilarimizga, yangi kelgan to'garakchilarimizga maktabimiz faoliyati bilan tanishtirish va ularga metodik yordam ko'rsatish. 5 ta muhim tashabbus faoliyati, ya'ni bizning maktabimizdagi faoliyati bilan tanishtirish va raqamli iqtisodiyot to'g'risida tushuncha berish va O'zbekiston Respublikasi prezidentining murojaatnomasi bilan tanishtirib o'tish. Shuningdek, yurtboshimiz tashabbuslari o'laroq joriy etilgan muhim 5 ta tashabbus va uning maktabdagi amaldagi ijrosi borasida ma'lumotlar keltirilib, slayd taqdimoti namoyish etildi. Har bir insonga o'zi yashab turgan mahalla, shahar, qishloq, yurt aziz. Mavzuga doir tadbir Qoraqalpog'iston Respublikasi 4-ko'l tumanida o'tkazildi. 4-ko'l tumanining 1-sonli umumta'lim maktabida Mening mahallam yaxshi inson ziynati mavzuida madaniy-ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Tuman hokimligi vakillari, xalq ta'limi bo'limi xodimlari, faxriy o'qituvchilar, maktabning pedagog jamoasi, o'quvchilar va ularning ota-onalari ishtirokidagi tadbirni ma'naviyat targ'ibotchisi Jonbek Settiyev ochib berdi. Yosh rassom, mohir qo'llar, sport to'garaklari tarbiyalanuvchilari o'z yo'nalishlari asosida ishtirok etib, iste'dodlarini namoyon qildilar. Bu 5 tashabbus qo'shig'i bilan boshlangan dastur davomida yoshlar tomonidan milliy kuy qo'shiqlarga raqslar, insoniylik, vatanparvarlik, kitob mutolaasi, ilm olish singari ulug' fazilatlar aks etgan asarlar sahnalashtirilib, taqdim qilindi. Yoshlar orasida giyohvandlikka qarshi kurashish oyligi doirasida yurtimiz bo'ylab turli uchrashuv va tadbirlar o'tkazilmoqda. Hozir shu haqda. 2020 yilning 1-fevraldan 1-martga qadar yurtimiz bo'ylab giyohvand moddalar tarqatilishining oldini olish oyligi deb atalganligi munosabati bilan Xorazm viloyat xalq ta'limi boshqarmasi va viloyat ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi xodimlari tomonidan ta'lim muassasalarida targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. 2020 yil 1-fevraldan 1-mart kuniga qadar viloyatimizning barcha hududlarida, qolaversa barcha ta'lim muassasalarida yoshlar o'rtasida giyohvandlik moddalarini tarqatilishini oldini olish oyligi o'tkazilmoqda. Mana bugun shu tadbir bois o'quvchilar o'rtasida giyohvandlik umr zavoli mavzusida davra yig'ilishi o'tkazildi. Bunda o'quvchilarga dars mashg'ulotlarini qoldirmaslik, bekorchilik oqibatida yomon illatlarga qo'shilib qolishlari, oxir oqibatda dahshatli oqibatlarga olib kelishi haqida tushuntirish ishlari olib borildi. Urganch shahar 2-sonli umumta'lim maktabida o'tkazilgan targ'ibot tadbiri davomida huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi xodimi Maqsud Madraimov, xalq ta'limi boshqarmasi bolalarni ijtimoiy himoyalash va qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Farhod Nurullayev hamda maktabning ma'naviy-ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Yulduz Kabulovalar tomonidan yoshlar orasida giyohvand moddalarning tarqatilishiga chek qo'yish haqida suhbat olib borildi. Erkin muloqot tarzida o'tkazilgan tadbirda o'qituvchi va o'quvchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olib, giyohvandlikning salbiy oqibatlari aks ettirilgan videorolikni tomosha qilishdi. Shu kabi targ'ibot tadbiri Urganch shahridagi 5-sonli umumta'lim maktabida ham tashkil qilindi. Unda so'zga chiqqanlar salbiy illat hisoblanuvchi chekishning zararli oqibatlari xususida so'zlab, o'quvchilar bilan savol-javoblar o'tkazdilar. Mana giyohvandlik oqimlarga kirib ketmaslik, og'uparastlikni oldini olish maqsadida bizning birinchi qurolimiz bu ma'naviyat. O'quvchilarning birinchi navbatda tartib-intizomga rioya qilishi bo'ldi. Va
ko'rsatilgan rolikdan bizga shuni xulosa qilib olishimiz mumkinki, ertaga albatta vatanga kerakli inson bo'lish yo'lida aloqish, odob, axloq bu eng katta bizni oldimizda turgan maqsadimiz hisoblanadi. Tadbirda ta'kidlanganidek, o'quvchi yoshlarning birinchi vazifasi o'qish va jamiyatda sodir bo'layotgan voqealiklardan xabardor bo'lish. Bunda esa o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlarning ahamiyati katta. 5 muhim tashabbusning ijrosi yuzasidan hamda sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida tumandagi paxtachi ovul fuqarolar yig'inida joylashgan 6-soyli umumta'lim maktabida rasmlar tanlovi bo'lib o'tdi. Tadbirni xalq deputatlari To'rtko'l tuman kengashi deputati, 40-soyli qishloq oilaviy poliklinikasi mudiri Ozoda Nazarova ochib berdi va ushbu tanlovni tashkil etishdagi bosh maqsad haqida so'zladi. Biz giyohvandlikka qarshimiz deb nomlangan ushbu tanlovda 6-21 hamda 65-son umumta'lim maktablarining yosh rassomlari ishtirok etdi. O'quvchilarning kitob o'qishga qiziqishini oshirish maqsadida tadbir ishtirokchilariga badiiy kitoblar sovg'a qilindi. Shuningdek, tanlov g'oliblariga faxriy yorliqlar topshirildi. Ayni kunlarda yurtimizda o'zbek tili mavqeini yuksaltirishga, milliy adabiyotning imkoniyatlarini dunyoga tanitishda, jamiyatda haqiqat va adolat mezonlarini qaror toptirishga o'z davrida munosib hissa qo'shib, nurli iz qoldirgan Hazrat Alisher Navoiy tavalludining 579 yilligi keng nishonlanmoqda. Xorazm viloyati Urganch tumanidagi 12-son umumta'lim maktabida ajdodlar ruhi mangu va barhayot deb nomlangan tadbir bo'lib o'tdi. Maktabning boshlang'ich sinf o'qituvchisi Roza Nazarova tomonidan tashkillashtirilgan kechada Alloma Alisher Navoiyning jahon tarix silsilasi oldida o'z mavqei, shonu shuhrati, saboq va an'analari alohida ahamiyatga moliq ekanligi, xalqimizning g'ururi va faxri bo'lmish Allomaning namunali hayoti, jo'shqin va adolatli faoliyati, go'zallikka yo'g'rilgan ijodiyoti avlodlarning hamisha yo'lini yoritib turishi ta'kidlanib, 2-sinf o'quvchilari tomonidan Alisher Navoiy hayoti, faoliyati va ijodidan parchalar aytib o'tildi. Ushbu tadbir orqali bolalarning Alisher Navoiy hayoti va ijodini chuqur o'zlashtirayotganligi hamda o'z tushunchasini sahnalarda aks ettira olganligi va o'zligini namoyon eta olishni o'rganayotganligini ko'rish mumkin. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana TTV telekanalida uchrashguncha omon bo'ling.